Assalomu alaykum og'aylar, mana yaxshi o'zganda ishlar. Mana mashinani kecha tashlab ketgan. Tashlab ketgan mashina вообще отвратительно ishlayotgandi. Motor ishansizlar, mana bunaqa bo'lib turuvdi motorlari. Podsos ishlamayapti, qora tutun bor edi. Juda chatoq holatda ishlayotgandi. Karburatorini O'shga olib borib remont qilib keldim. Mana yerda bir ikkita запчасть im yo'q ekan, O'shga olib ketib qilib keldik. Klapanlarini tortdik, Matiz motor ekan, xudo xohlasa, mana ishlashni qarab turinglar. Ko'ryapsizlarmi? Mana qarang. Chiqqa tishiga завод bo'lyapti mashina. Mana og'ayni, ishlashni qaranglar. Totalayman deyapti. Totalab qo'yaman deyapti. Mana shunaqa og'aynilar, xizmatlar bo'lsa telefon qilaverasizlar, o'zgendamiz. Xudo xohlasa xizmatdamiz.